Avval xabar berganimizdek, koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashda o'zbekistonlik hamkasblariga ko'maklashish maqsadida Rossiya Federatsiyasidan ham 40 nafar professor, olim, tibbiyot klinikalari shifokorlari tashrif buyurgan bo'lib, ular ham ayni paytda mamlakatimizning 7 ta hududidagi tibbiyot muassasalarida davolash muolajalarida ishtirok etmoqda. Jizzaxdan muxbirimiz xabar qiladi. Mana 4 kundirki mamlakatimizga Rossiya davlatidan kelgan tajribali shifokorlar guruhining faoliyat olib borayotgani, o'zbekistonlik hamkasblariga o'z tajribalarini o'rtoqlashayotgani ayni muddao bo'lmoqda. Rossiyalik shifokorlar guruhining 4 nafari Jizzax viloyatidagi bemorlar va gumonda bo'lgan murojaatchilar bilan alohida shug'ullanib, zarur maslahatlarini berishmoqda. Jizzaxda kasallikka qarshi kurash choralari a'lo darajada tashkil etilgan. Bir necha klinikalar ham davolash jarayonlarini olib bormoqda. Har bir bemorning holatiga qarab taqsimlash yo'lga qo'yilgan. Jonlantirish bo'limlarida barcha sharoitlar mavjud. To'g'ri, ayrim hal etilishi lozim bo'lgan masalalar ham bor, biroq ularni ish jarayonida to'g'rilash mumkin. Yana 3 hafta shu yerdamiz. Albatta, hamkasblarimizga o'z maslahatlarimizni berib, ko'maklashamiz. Umid qilamizki, bemorlarga bizning yordamimiz tegadi. Bugunning mavzusini koronavirus desak, zamon qahramonlarini shifokorlar deb bemalol aytishimiz mumkin. Infeksiya millat tanlamagani kabi tibbiyot xodimlari ham bu kasallikka birgalikda qarshi kurashmoqda. Bu o'z navbatida samarali jihatlar bilan bemorlar ko'ngliga taskin ulashayotgani quvonarli albatta. Jizzax shahridagi taqsimlash saralash markazida yetarlicha muolajalar olishib, o'zlarini yengil his etgan holda uylariga qaytarilmoqda. Javob berganda o'zidan o'zi javob berilmaydi. Ularga kerakli tavsiyalar yozib beriladi va Jizzax viloyatida tashkil etilgan COVID poliklinikalariga jo'natiladi. Bu yerda masalan har kuni yuzlab murojaatlar bo'ladi. Yuzlab murojaatlarning ichida baribir o'sha 20-30% kerak bo'lsa 50% bemorlarni uyiga saralab, ahvoli og'ir bo'lmaganlar kerakli tavsiyalar bilan javob bermoqdamiz. Albatta, ushbu ko'rilayotgan choralar aholini koronavirus kasalligidan asrash, uni keng tarqalishining oldini olishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Zero bugun mazkur infeksiya insonlardan bir-birlariga yuqtirishi tezlashib, tobora xavfli tus olib boryapti. Shu bois mutasaddilar ogohlantiradi. Zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmaslikka harakat qiling. Farzandlaringiz, ota-onangiz sog'lig'iga befarq bo'lmang. Bu bilan siz xavfli virusning butun jamiyatga tarqalishining oldini olgan bo'lasiz.